Endi hozir ko'rsangiz, ko'chaga ko'rsangiz, alhamdulillah ro'molliklar ko'payib qoldi. Hijobliklar ko'payib qoldi, ko'zni quvontiradi. Lekin mana bu internet tarmoqlarda o'sha hijobli kiyib olgan, balkim ular ataylab kimni tomonidandir uyushtirilayotgandir, uni orqasidan pul berib qildirayotgan allaqayerda bir fohishalarga buzuq qalbida na xudosi bor, na oxiratdan qo'rqmaydigan bir qizlarga pul berib qildirilayotgandir, uni biz bilmaymiz. Hijoblilarni har tugul yomon ko'rsatishlik uchun qilinayotgandir, uni biz bilmaymiz. Dinni zarar uchun qilinayotgan biz bilmaymiz. Nima bo'lganda ham xudo bilib turibdi. Lekin hozir shunaqa qizlar ham ko'payib ketdi. Hijob kiyib olganda har xil o'yinlar, o'sha internet tarmoqlarida o'g'il bolalar bilan quchoqlashib bir hali internetga tarqatayotganlar bor. Ular bizni ularni dindor deb o'ylamaymiz. Sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'l oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ola olmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolam tuzatib oyoqqa turg'izishim uchun sizlarni ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Mening ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin sizlarga o'xshab. Bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin iloyim. İnşallah. Kimdir qo'lidagi bir qo'g'irchoq. Yana bir kitob chiqibdi-da, har xilaligi arab o'yinlariga o'ynab o'zini butun ahvoli bir fohisha sifatda, yana nima deydi, biz karantinda zerikkanligimizdan shu ishni qiluvdik. Shunga savol beryapti, o'sha iflosga savol beryapti. Siz o'zi nimadan qo'rqasiz desa, nimadan qo'rqaman? Hali nimadan qo'rqishligini ham bilmaydi. Kimdan qo'rqishligini? Siz to'g'risidagi qancha odamlar negativ, masalan, fikrlar bildiryapti, yomon salbiy munosabatlar bildiryaptisa, ular ishi menga qizig'i yo'q deyapti. Juda qizig'i bor. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallamning huzurlaridan avval yetgan biz bir mayitni ko'tarib o'tishdi. Ko'tarib qabristonga olib ketyapti. Orqadagi odamlar u odamni naqadar yaxshi ekanligi haqida gapirib ketishyapti. O'sha qabriston ketayotgan yaxshi odamidan Alloh rahmat qilsin, undog'idi, mundog'idi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam vojib bo'ldi dedilar. Yana birozdan keyin ikkinchi odamni ko'tarib o'tdi, orqasidagi ketayotgan odamlar uni yomon odamligini gapirib o'tishdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam vojib bo'ldi dedilar. Sahobiylar, ey Allohning rasuli, nima vojib bo'ldi dedingiz? Avvalgisiga ham vojib bo'ldi dedingiz, keyingisiga ham vojib bo'ldi. Avvalgi insonning yaxshiliklari haqida, yaxshi inson ekani haqida gapirib ketayotdi. Vojib bo'ldi deganim, bu insonga jannat vojib bo'ldi dedim. Keyingisini esa yomonliklari, yomon inson ekanligi haqida gapirib ketayotdi. Vojib bo'ldi deganim, unga do'zax vojib bo'ldi deganligim deganlar. U o'ylamasin bu odamlarni bu bildirayotgan fikrlari bularga nisbatan bu do'zaxiga hujjat bo'ladi. Ertaga bu fikrlar uni do'zaxga tiqadi. Chunki haqiqatda uni qilayotgan gaplari, uni o'zini tutishligi musulmonchilikka zarracha ham aloqasi yo'q. Umuman dindan umuman aloqasi yo'q. Bilmayman, qaysi sho'ring qurgur ertaga bunga uylanib kim uni xotin qiladi, men bilmayman. Lekin sho'ri quriydi kim xotinlikka olsa. Chunki bularni erini er o'rnida ham ko'rmaydi, odam deb hurmat ham qilmaydi, odamni munosabatda ham bo'lmaydi.